Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz yuvinish, cho'milish va shaxsiy gigiyena. Demak, rejalarimiz. Birinchi rejamiz. Yuvinish va shaxsiy gigiyena asosiy tamoyillari. Ikkinchi rejamiz. Cho'milish va gigiyena amaliyotlarining kundalik hayotdagi roli. Uchinchi rejamiz. Yaxshi gigiyena odatlari va ularning sog'liq uchun foydalari. Yuvinish va shaxsiy gigiyena tamoyillari. Shaxsiy gigiyena asosiy tamoyillari qo'l yuvish, tish tozalash, toza kiyim-kechak va gigiyenik muhitni saqlash. Bu amallar kasalliklarning oldini olishda muhimdir. Doimiy ravishda gigiyena qoidalariga rioya qilish sog'liqni saqlash uchun zarur. Shaxsiy gigiyena qoidalari. Har kuni yuvinish. Har kuni tanani yuvish organizm uchun juda muhimdir. Bu nafaqat gigiyena holatini yaxshilaydi, balki teri va sog'liq uchun ham foydali. Sovun va suvdan foydalanish, ayniqsa qo'l, yuz va tana uchun muhimdir. Tishlarni to'g'ri parvarish qilish. Tishlarni har kuni to'g'ri texnika bilan tozalash tish va g'ilof muammolarining oldini oladi. To'g'ri texnika bu tishlarni kamida 2 marta 2-3 daqiqaga fluorli pastasidan foydalanib tozalash. Shuningdek, tish flosi va og'iz yuvish vositalaridan foydalanish tavsiya etiladi. Cho'milish va gigiyena amaliyotlari. Cho'milish va gigiyena amaliyotlari sog'liqni mustahkamlashda muhim rol o'ynaydi. To'g'ri usullar bilan terini tozalash nafaqat jismoniy holatni yaxshilaydi, balki ruhiy holat va energiya darajasini ham oshiradi. Kundalik gigiyena qoidalariga rioya qilish, masalan, qo'l yuvish va tish tozalash immunitetni kuchaytiradi. Infeksiyalarni oldini olib, umumiy salomatlikni yaxshilaydi va shuningdek, ijtimoiy obro'ni ham oshiradi. Cho'milishning kundalik roli. Yuvinish kundalik hayotda gigiyena amaliyotlaridan biri bo'lib, jismoniy va ruhiy farovonlikka ta'sir qiladi. U terini tozalash, infeksiyalar oldini olish va stressni kamaytirishga yordam beradi. Madaniyatda esa yuvinish odatlari va madaniyat shakllanishida muhim rol o'ynaydi. Gigiyena amaliyotlari va sog'liq. Gigiyena amaliyotlari sog'liqni saqlashda muhim rol o'ynaydi. To'g'ri gigiyena odatlari, masalan, qo'l yuvish, shaxsiy kiyim va sanitariya infeksiyalardan himoya qiladi va farovonlikni oshiradi. Jamoat joylarida gigiyena qoidalariga rioya qilish sog'lom muhit yaratadi va jismoniy hamda ruhiy salomatlikni mustahkamlaydi. Gigiyena amaliyotlari va ijtimoiy hayot. Gigiyena amaliyotlarining ijtimoiy roli. Gigiyena amaliyotlari jamiyatda sog'lom turmush tarzini shakllantirishda muhim ahamiyatga ega. Ular insonlar o'rtasida sog'lom muhitni yaratadi va epidemik kasalliklarning tarqalishini oldini oladi. Ijtimoiy munosabatlar va gigiyena. Gigiyena odob-axloq va madaniyatning ajralmas qismi bo'lib, ijtimoiy munosabatlarni mustahkamlashga yordam beradi. To'g'ri gigiyena qoidalariga amal qilish insonlar o'rtasida hurmat va hamjihatlikni rivojlantiradi. Jamoat gigiyenasi va rivojlanish. Jamoat gigiyenasi keng qamrovli bo'lib, shahar va qishloq joylarida sanitariya holatini yaxshilash, jamoat joylarida gigiyena qoidalariga rioya qilishni ta'minlaydi. Bu esa umumiy rivojlanishga xizmat qiladi. Gigiyena odatlari va kasalliklar o'rtasidagi bog'liqlik. To'g'ri gigiyena, masalan, qo'lni yuvish, infeksiyalar va yuqumli kasalliklarning oldini oladi. Sog'liqni saqlashda gigiyena odatlari va immunitet. Gigiyena odatlari immunitetni mustahkamlashga yordam berib, organizm infeksiyalarga qarshi kurashish qobiliyatini oshiradi. Oila va bolalar. Oila ichida gigiyena odatlarini shakllantirish muhim. Bolalar uchun kundalik odatlar, masalan, qo'l yuvish, tish tozalash sog'liq uchun asosiy elementdir. Ta'lim va namuna bo'lish orqali odatlarni mustahkamlash sog'liqni saqlashda muhim rol o'ynaydi. E'tiboringiz uchun rahmat.